kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 58 test 0.2 mol so 2 va 0.3 mol mol oltingugurt olti oksidi 0.3 mol olti oksidi va 0.2 mol to'rt oksiddan iborat aralashma tarkibida oltingugurtning mas o'lushini hisoblang ya'ni oltin ugurt yani Olt elementini demoqchi chunki oltin gugurt molekulasi yo'q bu molekula tarkibida faqat oltin ugurt elementlari bor demak oltingurt elementini massa o'lushini hisoblaymiz umumiy massani topamiz demak 1 moylni massasi 64, 1 bir massasi esa 80 saksonni ko'paytiraman nol uchga yigirma to'rt gramm olti oksidi bor va 12.8 ikki butun sakkiz gramm oltingurt to'rt oksidi bor umumiy massa demak 36.8 olti bo'ladi o'ttiz olti bu 100 foiz umumiy massa bu yoki massa ulush hisob so'rayapti oshuning uchun foizni topib o'tirmaymiz o'ttiz oltiyu sakkiz ya'ni bu mahrajga ya qo'yiladigan son bo'ladi suratga esa oltinigugurt elementini massasini qo'yishim kerak 1 mol oltingugurt to'rt oksidini tarkibida 1 mol oltin gugurt atomlari bor chunki indeksi bir oltin gugurt olti oksid ham xuddi shunaqa 1 molda 1 mol de, 0,2 ikki molida 0,2 mol oltin gurt atomi bo'ladi 0,3 uch molda esa nol mol oltin gugurt atomi bo'ladi ikkalasini e yig'indisi 0,5 besh mol oltingugurt atomlari bor bu oksidlarning tarkibida umumiy oltinugurt atomlari 0,5 mol bo'ladi demak 1 mol oltingugurt atomining massasi 32 ikki gram oltingugurt atomlarini massasi 16 olti chiqadi 16 olti chiqadi 16 olti gram gramni oltin gurut atomlarini umumiy massaga bo'lsam o'ttiz oltiyu sakkiz bunda ulush chiqadi Xo'p, endi bu chiqqan natijani mana bu yerdagi kasrlardan birontasiga ketirish kerak kasr ko'rinishiga ketirish kerak bu uchun demak 16 olti grammni va o'ttiz ni ikkalasini ham demak ma suratini ham mahrajini ham 10 ga ko'paytirib mana bunaqa yaxlit songa keltirib olishni maslahat beraman chunki yaxlit sonlarda qisqartirish osonroq bo'ladi ho'p endi mana shu ko'rinishga keldi bir yuz oltmish taqsim uch yuz oltmish sakkiz endi buni eng qisqa ko'rinishga keltirishimiz kerak bir yuz oltmish taqsim uch yuz oltmish sakkiz ho'p endi o'n oltiga mana bu bir yuz oltmish karralikligini bilaman demak va bir yuz oltmishni o'n oltiga qisqartirsam o'n qoladi endi uch yuz oltmish sakkizni o'n oltiga qisqartiradigan bo'lsam uch yuz yigirmani ichida yigirmata o'n olti bor agar qolgan qirq sakkizni ichida esa uchta o'n olti bor mana shunaqa ikkita qismga ajratib oldim uch yuz oltmish sakkizni uch yuz yigirma va qirq sakkizga bundan keyin yigirmata o'n olti bor uch yuz yigirmani ichida qirq sakkizni ichida uchta o'n olti bor hammasi bo'lib yigirma uchta bo'lyapti demak 10 taqsim yigirma ko'rinishiga keldi bu C javobga to'g'ri keladi